Hozirda mamlakatimizda sud huquq tizimini yanada takomillashtirish, fuqarolarning huquq va qonuniy manfaatlarini ishonchli himoya qilish choralarini kuchaytirish, adil sudlovni samarali ta'minlash bo'yicha izchil ishlar amalga oshirilmoqda. Shuni e'tirof etish kerakki, O'zbekiston Respublikasi bosh qomusi Konstitutsiyasi hamda Qoraqalpog'iston Respublikasi Konstitutsiyasiga muvofiq har bir fuqaro o'zining huquq va erkinliklarini sud orqali himoya qilish, davlat organlarining, lavozimli shaxslarning, jamoat birlashmalarining noqonuniy xatti-harakatlari ustidan sudga murojaat qilish huquqi kafolatlanadi. Qoraqalpog'iston Respublikasi Konstitutsiyasida belgilangan me'yor va prinsiplar demokratik huquqiy davlat qurish, inson huquq va erkinliklarini ta'minlashda muhim hujjat bo'lib hisoblanadi. Ushbu hujjatlarga asoslangan holda fuqarolik ishlari bo'yicha Amudaryo tuman sudi tomonidan 2022 yilning 1-yanvaridan 18 mart holatiga fuqarolarning huquq va qonuniy manfaatlarini sud orqali himoyalanishini ta'minlash, ishlarni qonunda belgilangan muddatlarda sifatli ko'rib chiqish va aholining huquqiy madaniyatini yuksaltirish maqsadida targ'ibot ishlarini olib borishda bir qancha ishlar amalga oshirildi. Joriy yilning boshidan buyon 683 ta ish ko'rib tamomlandi. Shularning 515 tasi bo'yicha hal qiluv qarorlari chiqarilgan va 488 ta ish bo'yicha da'vo arizalari qanoatlantirilgan. 27 ta ish bo'yicha da'vo arizalari rad etilgan. 168 ta ish bo'yicha ajrimlar chiqarilgan bo'lib, 3 ta ish yuritishdan tugatilgan. 165 ta ariza ko'rmasdan qoldirilgan. Fuqarolik ishlarini ko'rish jarayonida taraflar o'rtasidagi kelishmovchiliklar natijasida kelgusida jinoyat yoki huquqbuzarliklar sodir etilishiga olib kelishi ehtimoli aniqlangan holatlar yo'q. Buyruq tartibida jami 535 ta arizalar bo'yicha fuqarolik ishlari bo'yicha tuman sudi buyrug'i chiqarilgan. Yil boshidan fuqarolik ishlari bo'yicha tuman sudida ko'rib chiqilgan fuqarolik ishlarining 644 tasi da'vo tartibidagi ishlar, 39 tasi alohida tartibda ko'riladigan, ya'ni yuridik ahamiyatga ega bo'lgan faktlarni tasdiqlash, farzandlikka olish, fuqaroning muomala layoqatini yo'qotgan deb topish bo'yichadir. Fuqarolarning qonuniy huquq va manfaatlarini himoya qilishda ularning huquqiy bilimlarini oshirish, mamlakatimizda amal qilayotgan va yangidan qabul qilinayotgan qonunlardan xabardorligini ta'minlash va fuqarolik burchlarini to'la anglashlariga erishish maqsadida fuqarolik ishlari bo'yicha tuman sudi tomonidan joriy yilimizning shu kunigacha 15 ta targ'ibot tadbirlari o'tkazilib, ularda 204 nafar fuqarolar qamrab olindi. Keyingi yillarda adil sudlovni amalga oshirish, jarayonlarning shaffofligini ta'minlash va aholining sudlarga ishonchini mustahkamlash maqsadida sud tomonidan fuqarolik ishlarini sayyor sud majlislarida ko'rish amaliyoti yo'lga qo'yildi. Fuqarolik ishlari bo'yicha tuman sudida joriy yilning shu kunigacha 214 fuqarolik ishlari sayyor sud majlislarida ko'rildi va jarayonni keng jamoatchilik kuzatib bordi. Albatta, bu sudlar faqat jazolovchi organ emas, balki xalqimizning haqiqiy himoyachisi, suyanqichiga aylanishiga muhim qadamlardan biridir. Bunda 1993 yil 9 aprelda qabul qilingan Qoraqalpog'iston Respublikasi Konstitutsiyasida belgilangan dunyoda umum e'tirof etilgan tamoyillar xalqaro huquq normalariga amal qilinadi. Muhtaram Prezidentimiz Shavkat Miromonovich Mirziyoyevning tashabbuslari va rahbarligida mamlakatimizda sud huquq tizimida tarixiy islohotlar, yangilanish va o'zgarish jarayonlari qat'iyatlik bilan amalga oshirilmoqda. Va bu o'zgarish jarayonlari va bu islohotlar bo'yicha muhtaram prezidentimiz tomonidan bir qancha farmon va qarorlar qabul qilindi. Muhtaram prezidentimiz Shavkat Miromonovich tomonidan tashabbuslari bilan sud huquq sohasida isloh qilish borasida tub burilish yuzaga keldi va bu islohotlar natijasida xalqning mushkuli oson bo'lmoqda hamda sudga bo'lgan ishonch oshmoqda. Jumladan, fuqaro ishlari bo'yicha Amudaryo tumani sudi tomonidan 2022 yilning 1-yanvaridan mart holatiga qadar fuqarolarning huquq va qonuniy manfaatlarini sud orqali himoyalanishni ta'minlash ishlarini qonunda belgilangan muddatlar sifatli ko'rib chiqish va aholi o'rtasida huquqiy targ'ibot ishlarini olib borish bo'yicha bir qancha ishlar amalga oshirildi. Hisobot davrida sudning ish rejasi bo'yicha va ish rejada tashqari fuqaro ishlari bo'yicha Amudaryo tuman sudi tomonidan jami 15 marotaba aholi o'rtasida uchrashuv o'tkazilib, ulardan 204 ta fuqaro ishtirok etgan bo'lib, 5 marotaba ommaviy axborot vositalari orqali chiqishlar amalga oshirildi. 3 marotaba televideniyada chiqishlar amalga oshirilib, 1 marotaba radioda, 1 marotaba gazetalar chiqishlar amalga oshirilib, fuqarolarning huquqiy fuqarolar orasida huquqiy targ'ibotlar fuqarolik ishlari bo'yicha Amudaryo tuman sudi tomonidan amalga oshirib kelmoqda. Fuqarolik ishlari bo'yicha Amudaryo tuman sudi tomonidan jami 2729 ta ijro hujjatlari tegishli majburiy ijro byurolariga ijro uchun yuborilgan. Fuqarolik ishlari bo'yicha Amudaryo tuman sudi tomonidan ijrosi ta'minlangan ijro hujjatlari bo'yicha tegishli majburiy ijro byurolari eslatma xatlari yuborilib,
tazminlama kiritilgan. Sud organlari tizimida adil sudlarni ta'minlash borasidagi ishlarning ahvoli, muammolar va kelajakda vazifalar muhokamasiga bag'ishlangan majlisda belgilangan vazifalar ijrosini ta'minlash bo'yicha O'zbekiston Respublikasi Oliy sudi tomonidan ishlab chiqilgan kompleks chora-tadbirlar rejasiga muvofiq bugungi kunda sud majlisi tomonidan qaroq ishlarini sayr sud majlisida ko'rish ishlari amaliyoti yo'lga qo'yilgan. Ya'ni 2021 yilning 1-chi choragida qaroq ishlari bo'yicha Amudaryo tuman sudi tomonidan jami ko'rib tomonlangan 683 ta qaroq ishdan 214 ta qaroq ish bo'yicha, ya'ni 31.9% sayr sud majlisida ko'rib chiqildi. Bundan 29 yil oldin, aniqroq 1993 yil 9-aprel kuni 12-chaqiriq Qoraqalpog'iston Respublikasi Oliy Kengashining 12-sessiyasida asosiy qonunimiz bo'lgan konstitutsiyamiz qabul qilindi. 9-aprel umumxalq bayram deb e'lon qilindi. Bu bayramni xalqimiz davlatimizdagi adolatni, qonun ustuvorligini his qilgan holda huquqiy davlat qurish yo'lidagi ishonchli qadam tashlagan kun sifatida har yili tantanali ravishda nishonlanib kelinmoqda. Sana munosabati bilan 82-sonli maktabda tumandagi madad huquqiy maslahat byurosi va yuridik xizmat ko'rsatish markazi huquqshunoslari ishtirokida ma'naviy ma'rifiy tadbir o'tkazildi. Tadbirda so'zga chiqqan madad huquqiy maslahat byurosi bosh mutaxassisi Davron Pirmanov, yuridik xizmat ko'rsatish markazi boshlig'i Nilufar Jumoniyozova va boshqa huquqshunoslar har bir davlatning asosiy qomusi hisoblanuvchi konstitutsiyaning huquqiy negizi, uning tub mohiyati, jamiyatda u orqali belgilab berilgan har bir munosabat to'g'risida so'zlab teran fikrlar bildirishdi. Qoraqalpog'iston Respublikasi Konstitutsiyasi muqaddima 6 bo'lim 26 bob 121 moddadan iborat bo'lib, uning barcha moddalarida dunyoda umum e'tirof etilgan tamoyillar, xalqaro huquq normalari va boshqa bir qator xalqaro hujjatlardagi umum insoniy tamoyillar mazmuni mujassamdir. Konstitutsiyaning muqaddima qismida Qoraqalpog'iston Respublikasi Konstitutsiyasini qabul qilish maqsadi ko'rsatilgan. 1-bo'limda asosiy prinsiplar belgilangan, ya'ni davlat suvereniteti, xalq hokimiyati chiligi, konstitutsiya va qonunning ustunligi Qoraqalpog'iston Respublikasining xalqaro va tashqi iqtisodiy aloqalariga bag'ishlangan. Konstitutsiyaning 11-moddasida Qoraqalpog'iston Respublikasi davlat hokimiyatining tizimi, hokimiyatning qonun chiqaruvchi, ijro etuvchi va sud hokimiyatiga bo'linishi prinsipiga asoslanishi ko'rsatib o'tilgan. 2-bo'limda inson va fuqaroning asosiy huquqlari, erkinliklari va burchlari belgilangan. Ushbu bo'lim umumiy qoidalar, fuqarolik, shaxsiy huquqiy va erkinliklar, siyosiy huquqlar, iqtisodiy va ijtimoiy huquqlarni, shuningdek inson huquqlari va erkinliklarining kafolatlari va fuqarolarning burchlarini o'z ichiga oladi. Qoraqalpog'iston Respublikasi Konstitutsiyasi qabul qilingan kun munosabati bilan o'tkazilgan tadbirda konstitutsiyaga kiritilgan oxirgi o'zgartirish va qo'shimchalar xususida ham keng turda ma'lumotlar berildi. Ta'kidlanganidek, Qoraqalpog'iston Respublikasi Oliy Kengashining 1994 yil 26 fevraldagi 15 sessiyasida 1-chaqiriq Qoraqalpog'iston Respublikasi Jo'qorg'i Kengesining 1995 yil 31 oktyabrdagi 4 va 1997 yil 15 dekabrdagi 13 sessiyalarda 2-chaqiriq Qoraqalpog'iston Respublikasi Jo'qorg'i Kengesining 2003 yil 12 noyabrdagi 12 sessiyasida Qoraqalpog'iston Respublikasi Konstitutsiyasiga o'zgartirish va qo'shimchalar kiritilgan. Bundan tashqari Qoraqalpog'iston Respublikasi Jo'qorg'i Kengesining 2014 yil 27 iyundagi 15 sessiyasida, 2019 yil 29 iyundagi 26 sessiyasida, 2019 yil 16 dekabrdagi 29 sessiyasida va 2021 yil 12 fevraldagi 15 sessiyasida ham konstitutsiyaga o'zgartirish va qo'shimchalar kiritilgan. Qoraqalpog'iston Respublikasi Konstitutsiyasida belgilangan me'yor va prinsiplar demokratik huquqiy davlat qurish, inson huquq va erkinliklarini ta'minlashda eng muhim hujjat bo'lib hisoblanadi. Shubhasiz, qomusimiz yurtimiz taraqqiyotining mustahkam poydevori bo'lib xizmat qiladi.
Amudaryo tumanining Amir Temur nomli ovli hududidagi mehnatkash aholi punktida asosan turkman millatiga mansub aholi yashaydi. Hudud aholisi asosan dehqonchilik bilan shug'ullanadi. Aytish joizki, qariyb 20 yildan buyon ushbu hududdagi aholi shug'ullanadigan qadimiy va milliy hunarmandchilik turlaridan biri bo'lgan turkman gilamdo'zligi to'xtab qolgan edi. Ushbu faoliyat bugunga kelib, tuman prokuraturasi tashabbusi va boshqa mas'ullarning jonbozligi tufayli qayta yo'lga qo'yildi. O'tgan yili mehnatkash aholi punktida yashovchi ishsiz aholining bandligi ta'minlanishiga ko'maklashish maqsadida tuman prokuraturasi tomonidan 5ta xonadonga to'qish stanogi o'rnatib berilgan edi. Qolaversa, to'quvchilar ish jarayonida zarur bo'ladigan mahsulotlardan jun, ip, qozon, bo'yoq va boshqa to'qish uskunalari bilan ham ta'minlandi. Ayni paytda bu yerda turkman gilamlari bilan birga palaslar va kigizlar ham to'qish yo'lga qo'yilgan. Tirkash Tuvakov, Sapargul Annamedova, Murod Gijir Amangul Saidova, Tirkash Jumaboyev, Xolboy Guvajonov, Shomrod Xudoybergenov, Maqsudboy Jumaboyevlar xonadonlarida tashkil etilgan mazkur jarayonda ovuldagi ishsiz ayollar daftari, yoshlar daftariga kiritilgan ayol-qizlar jalb qilingan bo'lib, ular mahsulotlarni qisqa fursatlarda tayyorlab yetishtirishmoqda. Gilamdo'zlik sexlarida ayni paytda bir-biridan chiroyli gilam va palaslar, kigizlar to'qilib, xaridorlarga yetkazib berilmoqda. Qo'li gul hunarmand ayollar to'qigan turkman gilam va palaslar xarid qilgan xaridorlar ham nihoyatda mamnun bo'lishmoqda. Ushbu gilamlarni xarid qilishga nafaqat tumanimizdan, balki boshqa tumanlar, viloyatlardan ham xaridorlar tashrif buyurishmoqda. Qadimdan ma'lumki, qarindoshlarimizning an'anaviy gilamdo'zligi qo'l mehnatiga asoslanadi. Gilamlarda rang-barang naqshlar, manzaralar, ushbu xalq milliy qadriyatlari, an'analari, mahalliy hayvonot va nabobot olami tasvirlanadi. Ushbu kasb asrlardan asrlarga, avlodlardan avlodlarga o'tib kelayotgani uchun ham juda qadrlanadi. Shu sababli turkman gilamdo'zligi insoniyat nomoddiy madaniy boyligining reprezentativ ro'yxatiga kiritilgan. Ovul ayollari ham hunarmandchilikning bu turi qayta rivojlanayotganidan, endilikda ro'zg'or uchun daromad topish imkoni yaratilganidan juda xursand. Turkmancha naqshlar solingan, o'ziga xos uslubda tayyorlangan palaslar 10-15 kun ichida tayyor qilinmoqda. Ranglar ko'zni yashnatuvchi, shu bilan birga sifatli va mustahkam tayyorlangan ushbu mahsulotlar ro'zg'orbobligi, narxlari qulayligi bilan xaridorlarga juda maqbul bo'lmoqda. Shu o'rinda yurtdoshlarimizga aytmoqchimizki, biz bilan bir hududda yashab kelayotgan qardoshlarimiz qo'l mehnati bilan yaratilgan, bir-biridan chiroyli, qadimiy va zamonaviy andozalardagi naqshlar uyg'unlashgan, fusunkor va bejirim turkmaniy gilamlar, palaslar har bir xonadonga ko'rk bag'ishlaydi. Ularni siz ham xarid qilishingiz mumkin. Buning uchun Amudaryo tumanining Amir Temur nomli ovulidagi Ayna Bayram Murodova xonadonida tuman prokuraturasi tashabbusi bilan tashkil qilingan sexga tashrif buyuring va xarid qiling.